olishlikdi sunnat ko'rinishi azizlar o'ng qo'ldan boshlashlik kerak o'ng qo'ldan boshlab mana bu ko'rsatqich barmoqdan boshlaymiz qarang mani yaqinimdagilar qarab o'rganib olsalaringiz yaxshi bo'ladi mana bu ko'rsatqich barmog'idan boshlaysiz o'ng qo'lingizni ko'rsatqich barmog'ini birinchi olasiz keyin o'rta qo'l deymiz o'rta qo'lni olamiz keyin mana bu nomsiz barmoq jimjiloq mana yani, to'ru barmoqni yani, oldika keyin chap qo'limizdan boshlaymiz chap qo'limizni jimjilog'i nomsiz barmoq o'rta barmoq ko'rsatkich barmoq bosh barmoq va oxiri o'ng qo'limizni bosh barmog'i tushunarli bo'ldi mana atay syomka qilyapmiz kanallarimizni ham qo'yamiz xudo xohlasa ko'rolmaganlar kanaldan ko'raverasizlar mana shu tirnoq olishii sunnat ko'rinish payg'ambar alayhissalotu vassalom shunday ko'rganlar shunday tirnog'ini olganlar bu